Shahlo Ahrorova, ona Jizzax she'ri. Shom saharni dalasida kutgan vatan, har egatga mehr berib o'tgan vatan, ona Jizzax, rayhon hidli tonglaringdan, bolasiga shirmoy uzib tutgan vatan. Har toshingda mozidan sir joylangan yurt, dunyo bo'ylab so'z aytmoqqa shaylangan yurt, gavhar bo'lib O'zbekiston quchog'ida, yuragimda bir quyoshga aylangan yurt. Temurgashon darvozasin ochib bergan, bahorlarga o'rik gulin sochib bergan, olimjonga baxtdan ko'ylak bichib bergan, ona Jizzax, tonglarga baxt eltgan vatan. Sangzor bo'lib tutashadi qirq tomiring, qizg'aldoqdan ko'ylak kiyar baxmal qiring, oy qoringning manglayida oy chaqnagay, bulutga gul to'shar forish hamzomining. G'alla orol sharbat oqar bulog'ingda, oltin jilo berar har bir boshog'ingda, avliyolar ruhi uxlar qabog'ingda, ona Jizzax, ko'kda kamol etgan vatan. Kiprik bo'ldi jahon ichra ipak yo'ling, yil oralab yashnab borar o'ngu so'ling, gul undirding cho'lingda ham yaboningda, Mirzaboston bo'ldi hatto Mirza cho'ling. Buloqlardan obi kavsar uzatganim, shalolasin kamalikdan bezatganim, Boburlarni pishog'ardan kuzatganim, ona Jizzax, jannatni lol eltgan vatan. Sak qavmidan kelayotgan karvon o'zing, yovlarga yon bermas kichik qo'rg'on o'zing, erk deganda o't ko'ksini qalqon qilib, bir o'rdangni ming asr olgan sulton o'zing. G'animlarning yo'rig'iga yurmaganim, bolasini mardikorga bermaganim, 16-yilda boshsiz qolgan tanim, ona Jizzax, o'tdan omon o'tgan vatan. Jonim o'zing yuragimda urib turgan, qonim o'zing tomirimda yurib turgan, men ko'z ochib iqbolimni senda topdim, shonim o'zing kamolimni ko'rib turgan, buyuk baxtga ketayotgan karvonimsan, har giyohda zahmati bor dehqonimsan, humo bo'lib quloch yoygan osmonimsan, ona Jizzax, ko'zimga nur tutgan vatan.